Do'stlar, mana shu Sparkimiz 5700 dollarga sotildi ekan. Краска si yo'q, toza holatda. Real savdolarni bizani kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa, мультируль Mersniki dizaynida ishlanganidan qo'yilgan, monitor qo'yilgan, дефлектор, чехол полик, краска si top toza, umuman xarajati yo'q. Yaxshi Spark sotuvga chiqdi, xudo xohlasa. Baraka bo'ldi 5700 dollarga. Nima deysizlar? Arzidimi, yo'qmi? Qimmat balonlar, xudo xohlasa, diskalar qo'yilgan. Albatta, xudo xohlasa, baraka bo'ldi. Nima deysizlar? Narxiga arzidimi, yo'qmi? Kommentariyada fikringizni yozib qoldiringlar. Bizlar davom ettiramiz birin-ketin Sparklarni chiqarishga, do'stlar. Baraka bo'lish bozorda ozgina qiyin bo'lyapti. Savdolar kam. Bu kimdan ekan mana shu? Egasi zavod qildi. Zavod qildi, ha? Propan gaz to'rtinchi поколение qo'yilgan ekan, ABS bor ekan. Nechi pul, aka, so'rabsiz? 6800 dollar ekan. Avtomat, mexanik? Mexanika ekan. Do'stlar, 6800 dollar. Xudo xohlasa, bitta ko'ramiz. Kopaklarda ekan, balonlari ham yaxshisi, yaxshisidan qo'yilgan ekan. Краска sichi, aka? Родной краска. Пятно ham yo'q, ha? Порог, пятно ekan. Do'stlar, orqalarini ko'rishingiz mumkin. Песочный stoplar juda bir аккуратный holatda turibdi. Akalarimiz ko'rishyapti hozirda, propan gaz. Salonlarni hozir ko'ramiz. Mexanika. Yo'sin qani? Mafon bor. O'yinlar muammo aka. Yurgani qancha, aka, mashina? 180 ming yurgan ekan, do'stlar. Hozir akalarimiz ko'rishyapti. Qani, aka, bitta shunday olib olaylik. Salonchasi toza, аккуратно qilib olib chiqibdilar akamiz. Shu 1-2 kun ichida, aka, chiqadi bo'lmasa. A1 Samarqand. Xo'p. Nechi pul bo'ladi, aka, bu? Telefon qilsin, gaplashamiz. Nechi pul, aka, so'rabsiz bizni? Oxiri 6600. Oxiri 6600. Undan kami yo'qmi? Yo'q. So'rashdimi, aka, bozor? 6900. Yili 2015, ha? 19. 19, то есть, ha? 2019 ekan yili, do'stlar. Xulosa, telefon qilinglar, 6600 dollar. RS обрисовка lar qo'yilgan. Mejigar pul. Do'stlar, gap yo'q mana. Registrator, do'stlar, hamma narsasi bor. Olib faqatgina minish kerak. Variant bormi, aka? Faqat naqdga, ha? Variant so'rashmasin, ha? Juda yaxshi. Telefon nomeringizni aytib yuboring, aka. 99lik. 99lik 562 562 10 11. 10 11 raqamiga telefon qilib, bosib yuborsangiz bo'ladi. O'zi qayerdansiz? Kattaqo'rg'ondan ekanlar, do'stlar. Gaplashaverasizlar. Aka, charchamang. Xullas, endi yili ozgina adashdik. 2019 ekan. Manimcha yomon emas. Ikkita пятно chalarni ko'ryapmiz. Kelib ko'rasizlar, tekshirasizlar, olasizlar. Xo'p, biz davom ettiramiz, do'stlar. Bu sizdanmi, aka? Ko'rsa mayli. Assalomu alaykum. Ko'rsa maylimi, shef? Yil necha ekan? 2017 ekan, mexanika, xolasa. Qancha yurgan mashinamiz? Краска, пятно lari bormi? Ikkita eshikka, kapotni uchiga bor. Пятно mi yo detalmi? Пятно. Ikkita eshik. Kapot uchida bor ekan. Mana shu eshik пятно. Detal almashmagan, o'ziniki. Xolasa. Xo'p, лобовой singan ekan, do'stlar. Xo'p, ABSimiz bor, gidravlika bor. Motor, ходовой коробка lar yaxshimi? Shu, чётко emas, ha? Xo'p. Qancha so'rabsiz, aka? 200 yapildi. 6200. Do'stlar, nima qilasizlar? Bo'lishi qancha, aka, bo'lishi? Yomon emas, do'stlar, chiziq piziqlari yo'q. Mayli, мелочный bo'lishi mumkin. Qancha bo'lishi, aka? Kelishtirib aytaylik. 5800 liraga beramiz. 5800. Undan pasti bo'ladimi so'rashsa? Ha, kelishamiz. Kelishamiz, ha, xudo xohlasa. 5800 dan yana o'tib beradilar, do'stlar, telefon qilinglar, xudo xohlasa. Variantchi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga, ha? Tushunarli, faqat naqdga bo'lar ekan. Telefon nomeringiz, aka? 88lik 88lik 396 396 09 90. 09 90 raqamiga telefon qilib bog'lansizlar. Qayerda mashinasi ekan? Samarqand shahar. Samarqand shahar ekan, do'stlar. Aloqaga chiqasizlar. Charchama, aka. Xo'p, mana bu mashinamiz kimdan ekan, aka? Ko'rsa maylimi, shef? Yaxshimisiz? Xo'p, mana mashinamiz. Qanday, nechinchi yil ekan? Nechi pul so'rabsizlar? 12. 2012. Mexanika, avtomatmi? Mexanika 3. Mexanika, uchinchi pozitsiya ekan. Metan taqilgan. Xo'p, ABS bor, gidravlikalar bor, tayyor holatda ekan, do'stlar. Balon manimcha oldi yangi, ha, qo'ygansiz yo? 1-2 oy bo'lgan, bo'ldimi? Ko'p yurmagan, ha. Ko'p yurmaganda, to'g'rimi? Tushunarli. Orqasi lekin ko'proq yurgan, ha, oldini almashtiribdilar. Keyinchalik bitta almashtirib, qishga lekin bo'lmaydi bu. Ishlari mana shunaqa qizil, ko'rasizlarmi? Salon ishlari. Tushunarli. Biron kamchiliklari bormi, aka? Kamchilik, moshin kamchiligiga kirmaydi, удар yo'q, lekin polnasi. Polni остужать bo'lgan, удар i yo'q ekan. Detal ham o'ziniki chiqadimi? Detal o'zinikimi, xudo xohlasa? Ha, eshiklar ochmagan lekin. Tushunarli. Nechi pulga beramiz buni? Buni 4 deyapmiz, kelishib. Oxiri qancha? Kelishing, yana tushing, aka. 3200 ga ham hozir ko'rdimda bozorda. Yo'q. Kelishtirib ayting, endi sizniki sotilsin, aka, tezroq. Maksimum qancha beramiz? 37 bo'lsa beraman. 3700 dollar, ha? Pastiga so'rashsa beramizmi yana? Yo'q, ha? Точка shu. Avvalgi rangi ham shumi, xudo xohlasa? Shu, ha? Yaxshi, oqga oq. Vakuum joylari bor ekan, bir ikkita mayda. Мелочный. Shunaqa, а так yomon emas. 3700. Nima qilasizlar? Bosib yuborasizlar. Telefon nomeringiz, amaki? Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 996. 996. 24. 24. 24 96 ekan. Mana bu mashinamiz sotilyapti ekan. Nechi pul ekan, aka? Nechi pul? 5300. 5300. Yil nechi ekan? 14. 2014, 5300 dollar. Metan taqilgan, ABS va gidravlika hammasi bor. Konditsioner bor. Konditsioner ham bor. Ishlaydi, ha, xohlasa. Hammasi ishlaydi. Gap yo'q. Motor, ходовой korobkalarda ishi yo'qmi? Ishi yo'q. Ishi yo'q. Olib minish kerak. Kraskasi Пятно bor. 15%. 15% пятно si bor ekan. Anaqa diskalarda balon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Ёлка balonlar qo'yilgan. Holati o'rta holatda. Anaqa мультируль, чехол tashqalgan, poliklarni tashlab qo'yilgan. Oddiy-sidan. Xo'p, tomimiz обшивка qilingan ekan. Qayergadir kraska sepilganda shu hidi kelyapti. Xo'p. Удар i yo'qmi, xudo xohlasa? Yo'q, удар yo'q. Удар yo'q, xudo xohlasa. 164 yurgan. 164 yurgan. Mana. Metan taqilgan, ko'rasizlar. Gap yo'q. Shuncha. Xulosa kamchiliksiz, ha, inshaalloh. Kamchilik yo'q. Bu yili nechi, aka? 14. Nechi pul deyapsiz? 5300. Gap yo'q. Xo'p, qancha oxiri? Kelishtirib ayting. Oxiri tanlashib tortsa qancha berasiz? Maksimal. Ровно 5 ga beraman. Ровно 5. Pasti bo'lmaydimi? Yo'q. So'rashsa. Точка shu, ha? Точка shu. Oxiri 5000 ga beraman deyishyapti. Xo'p, variantchi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga, ha? Telefon nomer? 99lik. 99lik. 594. 594. 14. 14. 29. 29 raqamlarga bog'lanib olsangiz bo'ladi. Samarqand shaharimi yoki? Samarqand shahri. Samarqand shahar mashinasi ekan. Shu bozordan ham yaxshi mashina topolmayotgan bo'lsangiz, Telegram kanalimiz bor, pastda ссылка si kommentariyada закрепить qilib qo'yganman. Albatta kirib obuna bo'lib qo'ying, chunki dehqonlar rasmlarni, videolarni tashlashadi. Bizlar Telegramga qo'yib boramiz. A'zolari o'sha yerdan chiqadi, albatta kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bu Damasimiz 2025-yilda ishlab chiqarilgan. Полностью наворот lar saloniga идеальный e'tibor qaratilgan. Электронка larni ko'rishingiz mumkin, do'stlar. Eshigida nima deyapti, do'stlar? Damaslarim juda zo'r qilib chiqardilar akalarimiz. Вообще qo'y nima. Rangchasi ham juda скромный, bir ko'zga yoqadigan rangchada. Shunaqa yaxshi чехол da чехол qilingan ekan. Кожа larda, то есть, do'stlar. Xo'p, mana bunaqa tracker bar qo'yilgan, do'stlar. Ko'rasizlar, ijanasi monitor qo'yilgan, видеорегистратор bor, yurgani 10 690. Xo'p, mana bunaqa типа barlar, do'stlar. Ishlash mumkin. Bu yoqda Kenwood kolonka qo'yilgan, полностью обшивка larga e'tibor qaratamiz. Linoleumlarni e'tibor qaratamiz, do'stlar. Tikilishlari juda ajoyib qilib qo'yilgan. Oldi сиденье si Nexia 2 qilib qo'yilgan deyishdi. Mana bunaqa порог Damas qo'yilgan. Полностью шумка. Xo'p, регулировка sini ko'ramiz, qani bor ekanmi yo'qmi. Hozir рокировка si birinchi qilinmagan, yaxshi. Uncha ichilik ochilishi yaxshi emas. Xo'p, mana bunaqa pachka ballon, karmetal diska, motor, ходовой коробка, hammasi zo'r ekan, do'stlar. Hozir narxini kelishamiz, akamiz mana qanchaga beradilar. Do'stlar, ko'raylik qani, pastda metanlari bor. Do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Propan gaz. Краска si yo'q ekanmi mashinani? Top toza. Qancha beramiz? Qancha so'rabdilar o'zi? 8600 so'rabmiz aka, kam bor. Oxiri qancha? Точка si qancha? Qancha beramiz? 8400 da beramiz. 8400. Yana o'tib bera olamizmi? Yo'q aka. Oxirimi? Variantchi, variant. Bo'lar variant. Variantga ham chiqadi. Qancha bilan chiqyapti, aka? 2000 bilan chiqadi. 2000 bilan variantga ham olib chiqsangiz bo'lar ekan, do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Aka, mana bunisichi, aka, bunisi nechi pul so'rabsiz? 9000 so'rayapmiz. 9000 dollar. Do'stlar, Beramiz, kam bor aka. gap yo'q. Hozir bitta nomeringizni aytib yuboring, shu nomer mashinaga. 98lik. 98lik. 270. 270. 87 86. 87 86. Shu nomerga chiqasizlar, shu damas yoqsa. Xo'p, buni yili nechi dedingiz? 2025. 2025. Краска si bormi? Краска si toza aka. Краска si top toza, навороtiga bitta baho beringlar. Do'stlar, наворот chasi chiroyli qilingan. Do'stlar, полностью. Absolyutно unaqa Kenwood kolonkalar, ancha vaqtingiz ketib qoladi shunaqa qilaman desangiz. Monitor, treker birlar, рычаг lar вообще qo'yib, jinda qilib tashlaganlar. Ko'ryapsizlarmi? Вообще zo'r qilingan. Mana порог lar, pachka ballon, anaqa original karmetal diska. Mayli aka, bitta tutsangiz ham mayli. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana подписчик larimiz. Do'stlar, gapirasizlar. Gap yo'q. Xo'p, monitor, do'stlar, вообще zo'r. Lenovo videoregistrator. Gap yo'q. Шумка lar qo'ygan. Do'stlar, gazlarimiz qo'yilgan, tayyor mashina. Порог, marok, hamma narsa, nima kerak bo'lsa, hammasi qo'yib tashlagan ekanlar. Do'stlar, nima qilasizlar? Bosib yuborasizlarmi deyman. Buni hozir narxini kelishamiz. Yurgani qancha ekan? 4300. 4300 yurgan. Xo'p, qancha aka bu narxi? Kelishtirib ayting, sotiladi xudo xohlasa. Biz kelishtirib beramiz aka. Qancha? 9000 so'rayapmiz, kami bor. 9000. Qancha aka? Kelishtirib ayting Kami aka. shu- Ha, bu kishi ancha arzonroq qilib aytib qo'ydilar aka, kelishtirib Endi ayting. bunaqasida бочка si qo'yilganda aka. Бочка si? Бочка si boylar. Сабвуфер lari. Qayerda qo'yilgan bizlar сабвуфер? Orqasida сабвуфер lari bor ekan. Gap yo'q. Shu o'sha qimmat ekanmi? Ancha xaraj qilinganda menga aka. Hamma narsa qimmat narsalar qo'yilgan. Video registrator, Magic Cat, keyin kolonka, hammasi. Lekin mana bu videoregistrator bo'lmay ekan aka, to'g'risi. Lenovo. Bo'lmay ekan, u tez buzilar ekan. Oyna ko'tarayotganlar yaxshi. Do'stlar, lekin mana bunaqa narsalari yaxshi. Aka, nech pul? Kelishtirib ayting aka, gap narsalarda emas. Oxirimi? Ha. 87 bo'lsa beramiz aka. 8700 mi? 8700. Yana kelisha olamizmi telefon qilishsa? Oxirimi? Oxiri, chunki Undan pastiga yo'qmi? Aka. Oxiri shu ekan, 8700 dollar do'stlar, kelib ko'rishyapti akalarimiz. Nima qilasizlar, bosib yuborasizlarmi? Telefon nomer aka. 91lik. 91lik. 542. 542. 47 77. 47 77 raqamlarga bosib yuborsangiz bo'ladi do'stlar. Qayerdan kelgan? Samarqand shahar. Samarqand shahar. Variant bo'ladimi? Yetmaganga qaraymiz aka. Qaraymiz, a? Наворот qilingan Tikoni ko'rsataman. O'zlaringiz ko'rib baho beringlar. Salon lekin yorib yuborishgan. Lekin motor, ходовой коробка, texnik ishi ham yo'q mashinamizni. Mana shu yorqin ranglar bilan чехол полик lar, keyin bunaqa bar. Xo'p, mafon qo'yilgan, salonchasi yaxshi holatda ekan. Ko'rishingiz mumkin, faqatgina tomi qilinmagan do'stlar. Kichik обшивка, xullas qolgan joylari, hamma joylari bo'lgan. Propan gazdan mashinamiz, dokumentda muammosi yo'q, mijigar parlar, mijigar pultlar qo'yilgan, balon holatlari orqasi lekin ko'rasizlar. Lekin oldingi balon yaxshi ekan do'stlar. Xo'p. Ikkita yangi qo'yilgan ekan oldinda. Do'stlar, bir 30-40% краска si bor. Xudo xohlasa yaxshi xizmat qiladigan mashina. Motor, ходовой коробка hammasi zo'r. Javob deyishyapti do'stlar. Mashinamiz полностью шумка qilingan ekan. Xo'p, propan gaz ko'rasizlar. Ruxsatlari ham bor, dokument muammosi yo'q. Motor коробка larga ham javob deyishyapti do'stlar. Egalari prima o'zlarini eshityapsizlar. Xullas, mashinamiz bir ikkita detallari. Sepilib qo'yilgan desak ham bo'ladi. Ko'rasizlar, mana shu yerdan ba'zi detallari. O'zi albatta kelib ko'ringlar. Suyagiga javob deyishyapti, suyagidan ilik oqmagan deyishyapti do'stlar. O'zingiz ko'rib baho berasizlar. Xo'p, 25 million so'm deyishyapti. 20 ga beramiz, xudo xohlasa. Kelishamiz. Telefon qilishsin. Реально beramizmi? Ha, gaplashamiz. Do'stlar, ko'ngillari 20 ekan, o'zlari bilan gaplashdim. Albatta telefon qilinglar. Может, oz-moz yana kelishtirib beradilar telefon qilib. Albatta ko'ringlar mashinani kelib. O'zi qayerdansiz, aka? Chelak. Chelakdan ekanlar. Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 624. 624. 24. 24. 17. 17 raqamlarga telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Charchamang, aka. Aka, salomat. Mana, salom bo'ling, aka. Rahmat. Xo'p, keyingi mashinamiz, do'stlar, mana bu yerda bitta egalardan ikkinchi marta съёмка qilyapmiz. Ovozi yaxshi ketmagan ekan, o'shanga yana bir marta ko'rsatib o'tyapman. 2003-yilda ishlab chiqarilgan, motor, ходовой коробка, hamma yoqlari yaxshi holatda ekan. Bir ikkita vakuum joylari ham bor, do'stlar, faqat maqtash emas, lekin usti ham lekin mana ko'ryapsizlarmi, краска o'chgan joylari, qirilgan joylari ham ko'p mashinamizni. Xo'p, birinchi motordan ko'rsatib o'tay. Motor коробкалarigacha ishlashi zo'r, aybi yo'q, faqatgina akkumulyator charchagan ekan qishga. Illagan diskalarda ballonlari ham yangi holatda, do'stlar, orqasi ham yaxshi, holati yaxshi. Salon полный перетяжка bo'lgan, lekin ozgina kir holatdaligida o'shanga mashinamiz yaxshi ko'rsatilmayapti. Ya'ni videoda ozgina qora bo'lib ko'rsatyapti. Do'stlar, а так holatchasi yaxshi. Мультируль, 435 mingdan ziyod пробег, mafon bor, salon ishlari yaxshi. Перетяжка lar полностью bo'lgan, faqat bittagina химчистка qilsangiz, mashina lekin gullab yashnab ketadi, do'stlar. Kolonka, palonka hamma narsa qo'yilgan. Motor, ходовой коробка hammasi zo'r. Xullas, mashinani olib faqatgina minish kerak, do'stlar. Egalar nomerini pastda yozib qoldiraman, telefon qilib kelishsangiz bo'ladi. Bir ikkita detallari ko'rasizlarmi? Yo'q, shunaqa joylari. Pastda yozib qoldirganman. Xullas, 16 millionga beraman deyishdi. Albatta kelib muomalasini qilinglar. Yozib qoldirganman nomerlarni. Bemalol egalaridan прямой savdolashib olsangiz bo'ladi. Do'stlar, bir ikkita kamchiliklardan aytib o'taman. Ko'rasizlarmi? Bir ikkita oyna singan joylari bor. Kelib ko'ringlar albatta mashinamizni.